Burada boy, burada kembağal boy geldi ki Allah'dan. Çünkü kembağala mehnet kılıyordu şu boyda. Lakin Allah vermiyordu onu. Yani nereden verdi? Çünkü sizin siz boğmayan, siz mehnetiniz ketmeyen, nasıl bilen başkalarına özü avzal bilmeyin. Çünkü bu Allah-u Teala'nın vergen inamı. Öşü siz masal kılıyken adam sizden göre Allah'a mahbubra buluşu mümkün. Peygamberimiz etedir. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Masjid qurish kerak edi. Hogarda shu yerda masjid uchun kimdan-kim yordam bermoqchi bo'lsa, mana bismillah hadiya qanqo jamoatiga murojaat qilishingiz mumkin. Mana 0993-63-50-50 telefon nomer, WhatsApplarimiz bor. Mana shu masjid ikkita xarobani ko'rdik. Mana shu masjidni qurayapti, mana shu Afrika'da dokularını yapıyorum. Allah Teala dedi, estağfirullah billah. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan. Sizlerden biron kişi özünün ölgen birodarının göçünü yeyişini yaxşı görür mü? Ana, yomon ko'rdingiz mi dedi. Özü odam go'shtini yeyishlik umuman insonning aqliga sig'maydigan narsa. Endi o'zini akasini, ukasini o'lgan jussasidan kesib go'shtini yeyishlikchi. Alloh taolo g'ibatni mana shunday bir xunuk narsaga, juda bir razil narsaga taqqoslab, qiyoslab qo'yaptiki, musulmonlar bu narsadan ehtiyot bo'lsin, musulmonlar g'ibatdan uzoq bo'lsin. Mana aytdik, g'ibat ustida bir odam kofir bo'ladi. Bir odam munofiq bo'ladi. Bir odam gunohkor fosiq bo'ladi. Bir odam savob oladi. Kişi gıybet kıyan payette, gapırgan payette bu gıybetmez, bu sıfat dese bu adam gıybetini gıybetmez dedi. Haramda harammez dedi, dinden çıkardı. Şimdi adını etmesek, gıybet kılıyken adamımızı gıybet bulmasak yani deyip durup adını etme yaptı. Lekin hem mi bilip durup da kim hakkında gıybet bulu yaptı. Bunda kişi münafık buladı. Kişi gıybet kıladı, gıybetliğinden tanıp durup yapıradı, bu adam fakat günahkar oladı. Endi savob oladigan o'rni shuki, bir fosiqni, bir fojirni, bir haddan oshgan tog'ini yomonligidan odamlar omon qosim degan maqsadda gapirsa, shu o'rinda g'ibat qilgan odam savob topadi. Bu odam odamda haqqidan qo'rqmaydigan kishi. Mana muncha odamni kuydirgan, mana muncha odamlarga zulm qilgan, bu bilan sherik bo'ladigan bo'lsa, manaqa bir xatar bor deb turib, g'ibat qiladigan bo'lsa, bu kishi savob oladi. Demak, g'ibatdagi 4 holat. Demek, çünkü o'tilgan darsdan ma'lum bo'ladiki, dalilsiz xabarni qabul qilmaymiz. Shariat ruxsat bergan tor doiradan tashqarida g'ibat qilmaymiz. Kishi boshqa bir musulmonni g'ibat qilar ekan, uni haqqini yegan bo'ladi. Agar shu dunyoda haqqini ado qilib qo'ymasa, ya'ni borib kechirim so'ramasa, qiyomatda albatta ana shu yegan haqqiga javob beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu ve maluhu ve irzuhu. Her bitti musulmanına başka musulmanına üçten esası haram. Kanı, malı ve obroyu. Kanı, malı ve obroyu haram. Kanı haramlığı çünerlik. Onu urubu muydu, onu öldürübu muydu? Malı haramlığı çünerlik. Onu malını, onun razılığısız alıp bu muydu? Yani obroyu çi? Ana shu biz g'ibat qilgan paytimizda u odamni obro'yiga tajovuz qildik. Mana shu narsa ham qiyomatda siz bilan bizning yerkamizda savol bo'ladi, yuk bo'ladi. Chunki insonni maqtayotganingizda obro'yini ko'taryapsiz, g'ibat qilib yomonlayotganingizda obro'yiga tajovuz qilyapsiz, obro'yini tushiryapsiz. Chunki ba'zida aniq bilmasdan turib, ha u kofir deb varamiz. Ha u munofiq deb varamiz. Mana shu narsaga juda ehtiyot bo'lishlik kerak. Chunki
Bu minbardan ko'p marta aytganmiz, yana aytaveramiz. Kim bir musulmonni kofirga chiqarsa, shu kufr degan narsa, yo shu aytayotgan odamni o'ziga qaytadi, yoki kufrda sifatlanayotgan odamga borib yopishadi. Payg'ambarimiz aytganlar, bu hadis Imom Muslimdan Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilingan. Rasululloh aytadilar, "Iza kaffara ar-rajulu akhahu faqad ba'a biha ahaduhuma." Agar bir kishi o'zining birodarini kofirga chiqarsa, sen kofirsan desa, sen kofir bo'lding desa, ha u kofir desa bu yerdan turib, Rasululloh aytadilar, u ikkisidan biri shu narsa bilan ketadi. Bittasi kofir bo'ladi. Siz falonchini kofir dediz, ha u kofir dediz. Bu so'z havoda qolmaydi, jon akalar, ukalar, shuni tushunaylik. Agar shu kofirlik sifati unda rost bor bo'lsa, borib unga yopishadi. Agar yo'q bo'lsa, demak u musulmon ekan, musulmonni kofir degani uchun o'zingiz kofir bo'lasiz. Oq deng, ko'k deng, injiq deng, boshqa deng, lekin kofir demang. Agar unda shu sifat bo'lmasa, siz o'zingiz kofir bo'lasiz. Sizga kerakmi shu narsa? Shu narsa kerakmi sizga? Ko'proq yoshlarga tegishli bu narsa. Bundan tashqari Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislaridan Imom Termiziydan Abu Hurayradan min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Bir kishi deydilar Rasululloh, unga aloqasi daxli bo'lmagan ishlardan uzoq yurganligi, unga aloqasi bo'lmagan ishlarni tark qilayotganligi islomining chiroyli ekanligidandir. Senga daxli bo'lmagan narsaga aralashmayapsanmi? Buni e'tiqod qilmayapsanmi har yerga? Demak islomining chiroyli ekan. Aloqasi bo'lmasa ham buni niyat qilyapsanmi? Demak islomning chiroyli emas ekan. Demak birodarlar, biz birodar nima demaymiz? Ochiq hujjat dalil bo'lgandagina kofir deyishimiz mumkin, ammo gumon bilan, birodar gapi bilan tekshirib-tekshirmasdan, bilib-bilmasdan nima demaymiz? Imom Azam rahmatullohi o'zining Fiqhul Akbar kitobida shunday deydi. Va la nukaffiru musliman bi zambi min az-zunub va in kanat kabiratan. Fiqhul Akbarda Imom Azam aytayaptilarki, biron bir musulmonni biron bir gunoh sababli kofirga chiqarmaymiz. Garchi bu gunoh kabira bo'lsa ham. Aroq ichishlik kabira, odam o'ldirishlik kabira, zino qilishlik kabira. Lekin bu kabirani qilayotgan odam kofir emas, modomiki halol sanamasa. Halol demayaptimi ichi yuribdi, uni kofir deyishga haqqiz yo'q. Odam o'ldirdi yoki o'ldiryapti. Kofir deyishga haqqiz yo'q. Modomiki halol sanamasa bo'ldi. Valan uzil anhu ismal iman. Imom Azam aytadi, bu odamdan iymon degan ismni olib tashlamaymiz va uni haqiqiy mu'min deymiz. Va yajuzu an yakuna mu'minan fasiqan g'ayra kafirin. O'sha bo'yagi odam aroq ichayotgan, zino qilayotgan, suhulik qilayotgan odam kofir bo'lmasdan fosiq musulmon bo'lishi mumkin. Kelishdiga u oxirgi ish birodar kofir deyish, yana biz ishimiz emas. Ahli ilmlarda, ulamolarda, qozilarda, muftilarda shu, biz ishimiz emas. Shuning uchun musulmonni musulmonga qoni, moli va obro'yi nima deyildi? Harom deyildi. Tilimizni tiyaylik. Tilimizni tiyaylik. Keyingi oyatga o'tamiz. Astagfirullah billah. Ya yuhannas, inna ja'alnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qabaila li ta'arofu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, inna Allahi alimun khabir. 13. ayet. Ey insanlar, dar haqiqat biz sizlarni bir erkek ve bir ayoldan yarattik. Hamda bir-birlaringiz bilan tanishinglar, dostu birodar bo'lishinglar uchun sizlarni turli tuman, xalqlar ve qabilalar, illatlar qilib qo'ydik. Albatta sizlarning Alloh nazridagi eng hurmatli rog'ingiz taqvodor rog'ingizdir. Albatta Alloh bilguvchi va ogohdir. Mana Alloh taolo nima uchun odam zurriyotini turli xil millat, elat, qabilalarga bo'lib qo'yganligini bayon qildi. Bu bir-birimizni masxaralashlik uchun, odam bolalari biri ikkinchisini yerga urishlik uchun, biri ikkinchisini oldida kibr qilishlik uchun, men falon millatdanman, men falon yurtdanman deb bir-birini yerga urib kamsitishlik uchun emas. Xilma-xil elat, qabila, millat bo'lishligimiz bir-birimiz bilan bordi keldi qilib tanishib, do'stu birodar bo'lishlik uchun ekan. Alloh qodirda hammani bitta millat qilib qo'yishlikka. Lekin hikmati ilohiya mana shunday bo'lishini xohladi.
Bu oyat bütün inson zotiga bo'lgan xitob. Ey odamlar, biz sizlarni bitta erkak va bitta ayoldan tarqatdik. Bütün insoniyatga. Musulmoniga ham, kofiriga ham, oqiga ham, qorasiga. Odam bolasi borki, qaysi zamonda, qaysi makonda yashamasin, nutfadan yaralgan. Mana shu narsa odam bolasini kibr qilmaslikka chaqirish kerak. Asli nimadan yaralganiga qarasa, odam bolasi kibr qilmasligi kerak. Kibr faqat Allohga xos. Eslanglar, otamiz Odam alayhissalomni Alloh taolo tuproqdan yaratdi, iblisni olovdan yaratdi. Sajda qilishlikka buyurganida iblis nima dedi? Men undan yaxshiroqman. Xalaqtani min narin va xalaqtahu min tin. Meni olovdan, o'tdan yaratding, uni tuproqdan yaratding dedi. Kibr qildi, o'zini balat oldi. Shuning uchun birodarlar, hammamiz bir xil yo'l bilan dunyoga kelganmiz. Birimiz ikkinchimizning afzalligimiz faqatgina taqvoda. Inna akromakum indallohi atqakum. Bugungi darsimizning asosiy mavzusi shu oyat bo'ladi. Allohning huzurida hurmati balatroqinglar, taqvodorroqinglar. Kim ko'proq qo'rqsa Allohdan, shu odam afzal bo'laveradi. Ya yuhannas, inna xalaqnakum min zakarin va unsa. Ey insonlar, dar haqiqat biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Alloh azza va jalla siz bilan bizni jannat uchun yaratdi. Mana shu jannatga qaytib borishligimiz lozim. Shu jannatga kirishligimizi sabablardan bittasi solih amal. Solih amal. Kishi solih amal qilishligi uchun tog'i toshda, o'rmonda, sahroda yolg'iz yashashi mumkin emas. Solih amal qilishligi uchun odamlarning orasida yashashimiz kerak. Jamiyatda o'rtasida yashashimiz kerak. Chunki g'azabingizni yutish uchun odamlar orasida bo'lishingiz kerak. Saxovatingizni ko'rsatishlik uchun jamiyatda orasida yashash kerak. Uzlatga chiqib ketmaydi musulmon odam. Toki bo'yaga aytayotgan xulqlar unda zohir bo'lsin. Masalan, inson ijtimoiy mahluq. Qo'lingizdan boring ani kelsa bir 3-ta 4-ta hunar yaxshi kelar. Lekin hamma hunar deb olmaysiz. Novoga muhtojsiz. Non kerak, novoga muhtojsiz. Kiyim kerak, tikuvchiga muhtojsiz. Quruvchiga muhtojsiz, chunki nima kerak? Uy kerak. Demak, jamiyatda yashashligimiz kerak, solih amallarni qilishligimiz uchun. Albatta, bu Alloh taolaning o'zi bilgan hikmati uchun shunday bo'ldi. Endi mana shu yer yuzida yashayotgan odamlarni qarasangiz, ularda tillari har xil. Yashayotgan iqlimi har xil, turmush tarzi har xil. Bu ham Alloh taoloning hikmatidan. Kimdir ilm tomonidan, qaysidir xalq ilm tomonidan peshqadam. Qaysidir qavm hunarda mohir. Yana bitta savdogarlikda kuchli. Endi yashayotgan yerlarini qarang. Bir xalq bor, sahroda yashaydi, suv yo'q, lekin nefti serob. Bir xalq bor, nefti yo'q, lekin suv serob, tabiati juda ham chiroyli. Albatta, bu ne'matlar Alloh taoloning berib qo'ygan in'omi. Bularda insonlarning hech qaysini faxrlanishiga haqqi yo'q. Chunki bu narsalar siz bilan bizning mehnatimiz orqali berilgani yo'q. Shunday Alloh taolo berib qo'ydi, bo'ldi. Bu narsa bilan faxrlanib bo'lmaydi. Xuddi men falonchi millatdanman deb faxrlanish mumkin bo'lmaganidek. Issiq yurtlarda yashayotgan xalqlar bor, sovuq yurtda yashayotgan xalqlar bor. Hammasi o'zini mintaqasiga, o'zini sharoitiga moslashgan. Muhim qoida. Kishining o'zini mehnati sababli emas, balki Alloh taoloning o'zi berib qo'ygan narsasi bilan boshqalarni oldida faxrlanishga haqqi yo'q. Yurtimizda tabiati zo'r. Bizda to'rala fasl bor, birodarlar. Suvimiz shirin. Qisham bor, yozam bor, hamma fasl bor. Mevalarimiz shirin. Bu narsa bilan boshqa xalqlarning oldida kekkayishga bizga haqqimiz yo'q. Chunki bizda hech qanaqa bu yerda nimamiz yo'q. Nima qilib qo'ydik biz bunaqa suv yurtda yashash uchun? Alloh xolada dunyoga keldik. Shuning uchun biz millatim falonchi, men falon yurtdanman deb kekkayishlikka haqqimiz yo'q ekan. Chunki bunda biz hech qanday hissamiz, mehnatimiz yo'q. Bu narsalarni birontasi oxiratga borganda insonni oldiga ham surmaydi, orqaga ham surmaydi. Ana shu sahro kabirda qoq o'rtasida yashaydigan qora habash qiyomat kuni mana shu siz bilan biz yurtimizga o'xshagan zo'r yurtda yashagan oppoq odamdan hech qanday farqi yo'q Allohning oldida, magar taqvosi bilan.
Ehtimol ki onun hisobi osonroq bo'ladi. Chunki uning ne'matlar ko'p pasida uning ustida. Ya Yuhannas, inna xalaqnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qabaila li ta'arofu. Ey insonlar, biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik va bir-birlaringiz bilan tanishinglar uchun sizlarni turli tuman xalqlar, qabila, illatlar qilib qo'ydik. Kishi safar qilarkan boshqa xalqlar bilan tanishadi. Urf-odati, ovqati, yeyishi, turmush tarzi ulardagini o'rganadi, ularga o'zinikini olib boradi, ulardan ularnikini olib keladi. Shunday qilib xalqlar bir-birlari bilan tanishadi, do'sti birodar bo'ladi. Mana shu narsa uchun, mana shu hikmat uchun Alloh taolo bizni turli millat elatlarga bo'lib qo'ydi. Haliga puzzle degan o'yin bor-a. Bir surat bo'ladi, tabiatning manzarasi, bir jonivorning surati bo'ladi, mayda-mayda kataklarga bo'lib tashlanadi, kesib-kesib turib. Keyin boyagi bo'laklar aralashtirib yuboriladi. Shu suratni bola o'tirib olib, o'nga bo'lindimi, yuzga bo'lin, bittadan yopishtirib chiqadi, bir-biriga moslab. Surat yig'ib bo'lganidan keyin qandaydir o'zida bir qanoat hosil qiladi, xursand bo'ladi, mana ishni nihoyasiga yetkazdim deydi. Demak, birodarlar, mana shu turli millat elat bo'lishligimizdan hikmat bordi keldi qilib tanishib, o'zimizdagi ne'matlarni qadriga yetishlik ekan. Moqtanishlik uchun emas. Alloh taolo o'zi berib qo'ygan narsasi bilan bir qavm boshqa qavmni past ko'rmasligi kerak. Bu inom bilan faxrlanmasin. Chunki bu narsalarga seni hech qanday mehnating, hissang ketgani yo'q. Masalan, birodi bo'yi uzun pakanani ko'rib turib, mustan kulmasin. Birodi boy, birodi kambag'al bo'lganligi Allohdan. Chunki kambag'al ham mehnat qilyapti shu boydaqa, lekin Alloh bermayapti unga. Ha, nariginga berdi. Shuning uchun sizni hissiz bo'lmagan, siz mehnatingiz ketmagan narsa bilan boshqalardan o'zingizni afzal bilmang. Chunki bu Alloh taolaning bergan in'omi. O'sha siz masxar qilayotgan odam sizdan ko'ra Allohga mahbubroq bo'lishi mumkin. Payg'ambarimiz aytadilar, bu hadis Imom Muslimdan Abu Hurayra rivoyat qilgan. Rubba ash'atha madhu'in bil abwab law aqsama ala Allohi la barra. Sochlari pohmaygan, eshiklarni oldidan haydalgan odam bor, ehtimol shu duo qilsa Alloh taoloning duosini ijobat qilar. Qasam ichsa Allohning qasamini oqlar. Allohga yaqinda u. Sizni ko'zingizga yoqmagani bilan, xuri ko'ringani bilan, odamlarda oxirgisi bo'lib tuyulgani bilan ehtimol Allohga yaqinliroqdir. Uni kambag'alligi, uni qo'lida yo'qligi, uni faqir gadayligi uni Allohning nazarida xor ekanligini belgisi emas. Chunki azizlik xorlik bu bilan belgilanmaydi. Shuning uchun bir millat ikkinchi millatni yerga urishga haqqi yo'q. Payg'ambarimiz aytganlar, arabning ajamdan afzalligi yo'q, magar taqvo bilan. Men palon millatdaman deb turib, millatini aytib faxrlanishlik musulmon odamga yarashmaydi. Agar arab bo'lsa ham u, Quraysh qabilasidan, Banu Hoshimdan, Banu Abdul Muttolibdan bo'lsa ham uni urug'i. Bu narsa bilan faxrlanish kerak emas. Musulmonligi bilan faxrlansin. Payg'ambarimiz aytganlar, "Laysa minna man da'a ala asabiyya." Asabiyaga, urug'chilikka, millatchilikka, qabilachilikka da'vat qilgan odam bizdan emas. "Laysa minna man qata ala asabiyya." Millatchilikka, urug'chilikka, qabilachilikka deb urushgan bizdan emas. "Laysa minna man mata ala asabiyya." Millatchilik deb, urug'chilik, qabilachilik deb o'lgan odam bizdan emas deyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Millatchilik qilish musulmonning ishi emas. Endi kimdir qilayotgan bo'lsa qilib olsin. Qiyomatda javob beradi bu narsaga. Ammo musulmon kishi bu narsani qilmasligi kerak. Modomiki Allohning roziligini qasd qilib, modomiki jannatda, modomiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning suhbatini orzusida, umidida yurgan bo'lsa, millatchilik qilmaydi musulmon odam. Xo'p, demak bir kishini Allohga yaqin bo'lishi, Alloh uchun aziz bo'lishligi millatiga bog'liq emas ekan. Puliga bog'liq emas ekan. Qaysi mintaqada, qaysi yurtda yashayotganiga bog'liq emas ekan. Endi azizligi, Allohga yaqinligi nimaga bog'liq? Taqvoga, to'atga. Taqvoga, to'atga. Inna akramakum indallohi atqakum. Allohning nazdida sizlarni hurmatlirog'ingiz, taqvodorrog'ingiz. Ahmad Mahmuddan ko'ra ko'proq taqvo qilyaptimi? Ko'proq to'atda turibdimi? Demak, Ahmad Mahmuddan yaxshi. Qaysi millat vakili bo'lishdan qat'iy nazar, iqtisodi qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar. Shuning uchun musulmon faqatgina shu o'lchovni qabul qilish kerak. Kuchli kuchsiz, boy kambag'al, oq qora bu o'lchovlarga qaramaydi. Taqvo. Endi bu oyatni mazmuni kunday ravshan bo'lib turibdi birodarlar. Eng hurmatlirog'imiz ko'proq taqvo qilganimiz ekan. Shuning uchun yurish turishimizni qaraylik.
o'lchovlarimizni qaraylik. Jahiliy o'lchov, jahiliy tushuncha emasmi? Taqvoda, iymonda o'lchayapmiz bir-birimizni. Falon mahallada yashashni xohlamaydi, chunki ko'cha falondaqa. Palonchiga uylanmaydi, chunki falon urug'dan. Ha, palonchiga qizini bermaydi, nimaga desa, uni puli yo'q ekan. An-nasu rajulan deyapti Rasululloh. Shariatimiz ikkiga bo'lyapti odamlarni. An-nasu rajulan deyaptilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Imom Termiziydan, Abdulloh ibn Umardan bu hadis. An-nasu rajulan barrun taqiyun karimun alalloh va fajirun shaqiyun hayyun alalloh. Birinchisi taqvodor, karim, yaxshilik qiluvchi bo'lgan Allohga aziz banda. Ikkinchisi fojir, badbaxt, Allohga beparvo bo'lgan kofir banda. Yo Alloh yaxshi ko'rgan taqvodor bo'ladi, yo Alloh yomon ko'rgan fojir bo'ladi. Odamlar turli zamonda, turli yillarda yashaydi. Turli millat, turli elat, turli iqtisodiy ahvolda yashaydi. Har xil sharoitda yashaydi, lekin hammasi ikkiga bo'linadi, bor yo'g'i. Yo Allohdan qo'rqgan taqvodor, yo Allohdan uzoq bo'lgan fosiq, fojir yoki kofir. Adolatli taqvodor mo'min bo'lsa, demak Alloh uchun aziz. Agar aksi bo'ladigan bo'lsa, unda emas. Bilol roziyallohu anhuni bir kishi Ibn Savda deb qo'ydi. "Ey qora xotinning bolasi" dedi. Payg'ambarimiz eshitib, "Ya fulan, innaka mariyun fika jahiliya." "Ey palonchi, hali johil ekansiz-ku" dedilar. Qoraligini yuziga solyapti. Qulni bolasi bo'lganligini yuziga solyapti. Bu kishi o'zi sayyidlardan edi-da. "Ey palonchi, hali johil ekansiz-ku siz." Bizda ham yo'qmi shu narsa? U tagi past uni deb qo'yadi. U dedi, ota bobosi ko'rmagan shu narsani dedi. Bizda yo'qmi shu o'lchov? Rangiga, puliga, iqtisodiga qarab turib o'lchashlik bu johil o'lchov bo'ladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu 10 uqiyaga Bilal roziyallohu anhu sotib oldi. Umayyat ibn Xalafdan. Azoblayotgan joyda sotib oldi. Shunda Umayyat ibn Xalaf uchun Bilal buyum, xor, past odam. Abu Bakr Siddiqni bir alam qildirib qo'yishlik uchun, "Ey Abu Bakr" dedi. "Agar bir dirhamga so'raganingda ham sotavorardim" dedi. Ammo Abu Bakr uchun Bilal roziyallohu anhu qadr qimmatli kishi edi. "Agar 100 uqiya" deganingda ham sotib olardim deb uni aksincha o'zini alam qildirib qo'ydi. Bilal Umayya uchun hech kim emas, johil o'lchov bilan o'lchaydi. Abu Bakr iymoniy o'lchov bilan o'lchaydi. Bilal Abu Bakr uchun aziz odam. Ko'ringki, Alloh taoloni bir hikmati ilohiyasi bo'ldi. Odamlar bir-birlarini orasida qo'yib olgan, ya'ni o'zaro qo'yib olgan o'lchovlarini buzishlik uchun, yo'qotishlik uchun Alloh taolo qanday ish qildi? Masalan, puli ko'p bo'lsa aziz, puli yo'q bo'lsa aziz emas-da. Shu o'lchovni Alloh taolo qanday yo'q qildi? O'zini eng yaxshi ko'rgan payg'ambarlarini, eng yaxshi ko'rgan bandalari, payg'ambarlarni, anbiyolarni ko'pchiligi faqir bo'lishini xohladi. Deyarli hammasi qo'y boqqan, cho'ponlik qilgan. Dunyoda qo'y boqishdan, cho'ponlik qilishdan ko'ra oddiyroq, soddaroq ish bormi? Agar Alloh uchun bir bandani azizligi, dunyosi yoki bo'lmasa puli, mansabi bo'lganida payg'ambarlarda hammasini nima qilar edi? Poshsho, boy, mansabdor odamlar qilib qo'yamidi? Payg'ambarlarni kambag'al bo'lganligi ko'pchiligi, payg'ambarlarni cho'ponlik bilan shug'ullanganligi siz bilan bizga Allohning huzuridagi o'lchovda qanaqaligini ko'rsatadi. Ma'qulmi? To'g'rida, masalan, mansabga o'tirguchi oddiy muomala qilib yurgan odamingiz, mansabga o'tirib qolgandan keyin o'zgaratdi muomalangiz, to'g'rimi? Insof qilib aytaylik, yoki mansabda o'tirganda, "Ha, aka, aka qilyapsiz, mansabdan tushdi." Aka qila olmaysiz. Matiz yo'l qo'ymaydi. Tushdi mansabdan u. Bizda shu narsa bor, tushuninglar akalar, ukalar. Agar shu o'lchov bilan o'lchayotgan bo'lsak, bizda hali johiliy o'lchov bor ekan. "Iza ja'akum man tardawna khulquhu va dinahu fankihu." Rasul aytadilar, dinidan, axloqidan, fe'l-atvoridan sizlar rozi bo'ladigan odamdan sovchi keldi qizingizlarga. Tezroq nikohlab beringlar. Agar bunday qilmasanglar, yer yuzida fasod bo'ladi, fitna tarqaydi. Xaridor olib keldi qiziga. Bermaydi. Xulqi joyida, ilmdan xabari bor, dindor, axloqi yaxshi, bermaydi. Nimaga bermaydi? Qo'li kalta ekan. Demak, shu otani o'lchovi johil o'lchov. Insof
Alloh taologa bandani yaqin qiladigan amallardan yana bittasi. Taqvo, solih amal va insof. Amilin nasa kama tuhibbu an yu'amiluk dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Odamlar senga qanaqa muomala qilishlarini xohlasang, sen ham ularga shunday muomala qiling. Insofli bo'lgin. Insofli bo'lgin. Bu hadis o'zini oddiyligi bilan, soddaligi bilan miqyosni o'lchovini ko'rsatib beryaptilar. Biroq sizni bolangizga yaxshi muomala qilishini xohlaysizmi? Siz ham birodi bolasiga nima qiling? Mana shu insof, mana shu adolat kishini Allohga yaqin qiladigan amallardan bittasi. Allohning huzurida qadrimizni baland qiladigan narsalardan bittasi taqvo, bittasi to'at, bittasi insof. 14-oyatga keldik. Astag'fir billah. Qolatil a'robu amanna. Qul lam tu'minu valakin qulu aslamna. Valamma yadkhulul iymanu fi qulubikum va in tuti'ullaha va rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a innalloha g'afurur rahim. Arobiylar iymon keltirdik dedilar. Ey Muhammad alayhisalom ularga ayting. Sizlar iymon keltirganlaringiz yo'q. Lekin sizlar bo'yinsundik deylar. Chunki hali hanuz iymon dillaringizga kirgan emasdir. Agar sizlar Allohga va uning payg'ambariga itoat etsangizlar, u zot sizlarga qilgan yaxshi amallaringizdan biror narsani kamitmas. Albatta Alloh mag'firatli, mehribondir. Mana endi iymon keltirish qanaqa bo'ladi? Bo'yinsunish qanaqa bo'ladi? Xohlab yaxshi ko'rib itoat qilish qanaqa bo'ladi? Qo'rqib itoat qilishlik qanday bo'ladi? Birodarlar, mana shu ko'pchiligimiz bilgan mashhur hadis Jabrol alayhissalom Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirganlarida soch-soqoli qop-qora, kiyimlari oppoq, sahobalarga notanish bir kishi suratda kirib, Rasulullohning oldiga o'tirib, bir qancha savollarni so'radi. Ana shu so'ragan narsalardan bittasi iymon nima? Islom nima? Ihson nima? Islom nima? Islom birodarlar Allohning hukmlariga bo'yinsunish. Shariat hukmlarini hayotimizda tatbiq qilish. Topayotgan pulimizni shariatga muvofiq topib, shariatga muvofiq nima qilishimiz? Sarf qilishimiz. Hayotimizni har bitta katta kichik ishida shariat nima degan shu yerga degan savolni o'zimizga berish. Chunki ayrim odamlarga islom faqatgina namoz, roza, zakot, haj bo'ldi. Hayotini qolgan ishida bilganini qiladi. Aytsangiz unamaydi. Men namoz o'qib qo'ydim, bo'ldi, yetadi. O'shuning uchun 60 ga kirganda namoz o'qiyman dedi. Nimaga desangiz, u uchun islom faqat namozda. 60 ga kirguncha xohlagan ishini qilish kerak. Islom faqat namoz u uchun. Allohning manhajini o'zining har bitta ishida tatbiq qilgan kishigina haqiqiy musulmondir. Qaytaramiz. Alloh taoloning manhajini o'zini har bitta ishida tatbiq qilgan kishigina haqiqiy musulmondir. Ukalar kiyim kiyayotganingizda, yurishingizda, mashina minishingizda islomni tatbiq qilyapsizlarmi? Masalan, zo'r bola eshitamiz, ruhoniyatimiz oliy bo'ladi, yaxshi masala bo'ldingiz, mashinaga o'tirganimizda u boshqa odam endi u. Islom faqat masjidda edi u uchun. Islomni bironta ham hukmini hayotda tatbiq qilmagan, halol haromda farqiga bormagan, faqatgina musulmon ota-onadan dunyoga kelib qolganligi uchun o'zini musulmon sanab yurganlar juda ham ko'p. Musulmonmisan? Alhamdulillah musulmonman. Ota-onam musulmon bo'l. Shuning uchun musulmonman. Payg'ambarimiz aytdilar, kim la ilaha illalloh kalimasini haqqi bilan aytsa, jannatga kiradi. Sahobalar uni haqqi nima deyishdi? Rasululloh aytdilar, u kalima u kishini haromlardan to'sishligi. Agar kalimani aytsangiz, shu kalimangiz, aytgan kalimangiz sizni haromdan to'sdimi, demak jannatga kirasiz, demak mo'minsiz. O'sha svetofordan o'tib ketishlik harom edi. Kalima o'tmadi yotuvdi. Siz o'tib ketdingiz, kalimaga xilof ish qildingiz. O'sha peshvoatga yo'l berish kerak edi, o'tib ketdingiz. Kalima sizga to'xtadi yotuvdi. Tijoratingizda o'sha yolg'onni gapirmadi yotuvdi kalima, demak haqqini ado qilmadingiz siz. Islom Allohning amriga to'liq bo'ysunishlik. Agar hozirgi kunda musulmonlarda ko'pchiligini uyiga kirsak, nimani ko'ramiz? Televizor pastayani yoqib turadi.
hamma internetda g'ibat, shikoyat. Bozorlarga borsak musulmonlarda ko'pchiligini do'konlarga kirsa nimani ko'ramiz? Yolg'on yashiq, yolg'on qasam, bergan va'dasini bajarmaslik. Musulmonlarning uylarida ko'pchiligini, bozorlarida islomda asari yo'q. Ular uchun islom faqatgina 5 mahal namoz, roza, umra bir marta haj qilib qo'yishlik, boshqa paytda o'zlari xohlagan ishlarni qilishadi. Islom nima? Bu faqatgina shu 5 ta biz bilgan narsa emas. Axloqiy bino, manhaj, hayot uchun dastur, doim shariat hukmidan chiqmaslik. Habashistonga hijrat qilib borgan Ja'far ibn Abi Tolib Najjoshiy islom nimaligini so'raganida nima deb tanishtirganida islomdi. Aytgan ediki, Muhammad alayhisalom bizlarni rost so'zlashga, rostgo'ylikka, omonatni ado qilishga, silay rahimga, yaxshi qo'shnichilikka, haromni tark qilishga, qon to'kmaslikka chaqirdilar. Mana shu islom. Qo'ni qo'shnichilikni yaxshi qilish, qarindosh urushini joyiga qo'yish, yolg'on gapirmaslik, omonatni, mana shu islom birodarlar. Mana shu islom. Bir musulmon kishi Sharqiy Yevropadagi bir mamlakatga safar qilganligini aytadi. Ko'p musulmonlar o'sha yerda yashaydi. Musulmon kishi safar qilib bordi, u bilan o'sha yerda mahalliy odam uchrashib qoldida, musulmonligini bilib xursand bo'ldi haligi musulmon ham. Yur dedi-da, obor bir pela choy qo'yib beraman, obordida o'rtaga bitta shishani qo'ydi. Yuvish kerak, sen ham musulmon ekansan, men ham musulmon ekanman, arab o'rtaga qo'ydi. Ya'ni ular uchun islom o'sha kalimani aytib qo'yish, musulmon ota-onani bolasi bo'lib qolishlik, xolos. Hayotida hech qanday bu islomda asari yo'q. Bizda ham shunaqa emasmi? Ha, yer yuzidagi 1.5 milliardga yaqin musulmonni sanoq aytilayotganda boyagilar ham musulmon qatorida bor. Musulmonlarning qorasida bor o'shuning ham raqami soni. Lekin hayotini qarasangiz, islom uni hayotdagi yo'qligini ko'rasiz. Shuning uchun birodarlar, islom Al-insiya'u tammu ila shar'illah. Islom shu. Allohning buyruqlariga tamomiy bo'yinsunish. Kim shunday qilayotgan bo'lsa, bu odam komil, haqiqiy musulmon bo'libdi. Shunday qilmaganlar, ha, ati musulmon, lekin hali komil taqvoli, haqiqiy mu'min bo'la olmadi. Alloh subhanahu va taolo o'zi rozi bo'lgan yo'lga barchamizni hidoyat qilgan bo'lsin va haqiqiy islomda bo'lishimizga Alloh taolo tavfiqini bergan bo'lsin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.